Atigi uchta фишка sini bilib olsangiz, sizdan идеальный Napoleon qiladigan odam bo'lmaydi. Demak, ishimizni boshlaymiz. Birinchi фишка si: tanlagan margarinimizni 1 soat muzxonada ushlaymiz. Bu слоёный тесто uchun mo'ljallangan margarin bo'lishi Har shart. doim Ona margarinidan foydalanardim. Bu safar Margaritodan foydalandim. Идеальный chiqdi. Xullas, muzdek suvimizga 2 dona tuxum, chimdim tuz va uksusdan 5-6 tomchi tomizib, yaxshilab atalab Oldindan qo'yamiz. elangan unimizga yaxlagan margarinimizni тёрка dan o'tkazib olamiz va shunchaki aralashtiramiz. Urvoq qilmaymiz, aralashtiramiz. Bu esa ikkinchi фишка si. Tuxumli suvimizni qo'shgandan so'ng esa shunchaki ikkita qo'limiz bilan birlashtiramiz. Bu esa uchinchi фишка si. Mushtlamaymiz, faqat qo'limiz yordamida birlashtiramiz. Xuddi shunday massa hosil bo'ladi. 7-8 bo'lakka bo'lib, 2 soatdan 1 kungacha холодильник da saqlaymiz. So'ngra yoyib, listni orqa tarafga qo'yib pishirib olamiz. Krem uchun esa xona haroratida yumshagan sariyog' va xona haroratida ilib turgan молоко ni aralashtiramiz. Klassik krem tayyor bo'ladi. Bo'ladi. Корж krem, корж krem tarzida yig'ib olamiz. Buni o'zingiz bilasiz. Tayyor bo'lgan Napoleonimizni ustiga salofan paket o'rab, ustidan yana bir dasturxon yopib, bir kechaga qoldiramiz. Ana o'shanda tayyor bo'ladi. Buni ustidan bosilmaydi. U shunchaki o'zi birlashadi. Bir kechadan keyin kesib ko'rganingizda kisir-kisir bo'kib qolmagan Napoleonni yeysiz. Retseptni ko'rdingizmi? Endi layk bosing, xursand bo'laman.